Ko'chadagi muammoni uyga olib kirib otaga onaga baqirmaydi. Haqiqiy farzand, haqiqiy er, haqiqiy o'g'il bola ko'chadagi problemani uyga olib kirmaydi. O'lganni kunidan bo'lsa ham qo'pol qilayotganda uyingizga kelib eshigingizni ushladingizmi, uyingizga kiryapsizmi, problemingizni tashlang ko'chaga. Tabassum bilan kiring. Otangiz, onangiz sizda g'am bilan ko'rmasin. O'zi yetadi ular bizni shunchalik katta qilgungacha yegan g'ami yetadi. Endi bugun bizdan xursandchilik ko'rsin. Bizga jonini berdi, qonini berdi, pulini berdi, asabini berdi. Hamma yo'g'ini bizga berdi ota-ona. Bugun biz shuni bera olyapmizmi? Asabimizni, qonimizni, jonimizni, pulimizni bugun ota-onaga bera olyapmizmi? Bera olmayapmiz, ochig'ini aytgan. Agar berayotganlar bo'lsa, qandingiz uring, malades. Siz zo'r yo'ldasiz. Bir sahoba kelib aytdi-ku, onam bitta joydalar, hojati yo'q, taomlari hamma yo'qlari bir joyda. Ko'taraman, jildiraman, qarayman. Haqlarini ado qildimmi dedi Rasulullohdan so'radi bir sahoba. Payg'ambarimiz nima dedilar? Onangni bitta kechada turib uyqudan qolib seni ko'tarib yig'laganmiz, mana farzandi borlar yo jiyani borlar ko'ringda. Kechpar 1 demaydi, 2 demaydi, 3 demaydi jiji. Yig'isi keldimi yig'laveradi. Bitta kechada turib seni yupatib qaraganini haqqini ham ado qila olmaysan sen mana shu ishing bilan. Lekin yaxshi ish qilyapsan, davom etaver degani. Bugun xuddiki hali ba'zi bir bolalarni eshitib qo'yapsan, qilib qo'ydik ya, ota-onaga umrbod uzalmaysiz qarzingizni olmang. Umrbod. Yog'dirib yuboring, yog'dirib yuboring hamma narsani, uzilmaydi qarz. Hatto Alloh o'zini roziligini ota-onani roziligiga bog'lab qo'ydi. Ota-onaga bo'lgan munosabat bolamizdan qaytadi. Zo'r munosabatda bo'ling, bolangizdan zo'rroq qaytadi. Yomon munosabatda bo'ling, yomonroq qaytadi.